Carnival chiqibdi bozorga. Corolla orasida 2010-yil ekan, kroskalari toza ekan. Salon holatlarini ko'ra olasizlar. Lyuk, panorama hamma yoq bor ekan. Mashina metandami? Заводской propan metali ham bor ekan. Orqasini ko'ra olasizlar. Mashina 2010-yil toza, lekin zo'r, zo'r holatda. Narx qancha? 2600. 12 600. Mashina qayerniki? Vadilni mashinasi. Bunaqalar bormi? Generalni berasizlarmi? Oxirasi 30 olsa, oxirasi firma nomer tilini. Shuni telefon raqamlari 33 33 070 070 59 45 raqamlarga bemalol chiqarasizlar.